Birinchi ayolim bilan ajrashishim sababi juda ham uyquchi edim. Onam ertalab soat 4da tursin, hovlilarni supursin desa, uxlab qolardi. 4dan 7 minut o'tganda uyg'onardi. 4dan 3 minut o'tganda uyg'onardi. Ikkinchi ayolimning kamchiligi, tili juda ham uzun edi. Masalan, uyda o'tirib qoshiq olib berib yuboring desam, tili bilan olib uzatib yuborardi. Uchinchi ayolim o'ziga to'q oiladan edi. Hattoki shahar markazida uyi bor edi. Onam biz bilan yashashni boshlaganda unga onamni bizni kravatda uxlagani, onamni uni mashinasini haydashi, keyin bitta xonasini talabalarga ijaraga bergani yoqmadi. To'rtinchi marta yapon qiziga uylandim, lekin bir-birimizni tushunmadik. Beshinchi ayolimni ikkita farzandi bor edi. Bolalar yozda bo'sh o'tirmasin dedilar, onam автомойка ga joylashtirib qo'ydilar ikkalasini ham. Keyin janjal boshlanib ketdi. Nima haqqingiz bor hali maktabga chiqmagan bolalarni автомойка ga joylashtirib? Qarindoshlarim oltinchi ayolimni buni adasi jiddiy joyda ishlaydi degani uchun olib berishgan. Vaqt o'tdi, uyi hujjatlarida kamchilik bo'lib qolgani uchun.